Bunaqangisini sizlar новостройка ga ham ko'rganlaringiz yo'q. Вторичка ga mana shunaqangi отпечатки пальцы bilan kiradigan. Hozir ichkarini ham обзор qilamiz. 48 800 ga ikki xonalik. Yaqinda bunaqa narxni man o'zim ko'rganim emas. Man sizlar uchun, bilasizlar, birdan arzonini chiqaraman. Ориентир imiz mikrorayon, mana man sizlarga osonroq qilib tushuntiraman. Mana mikrorayon bozorcha, mana mikrorayon bozorcha. Shunday yonidan kirib kelganda to'rt qavatli binoni uchinchi qavatda joylashgan. Mana shu kattalar uchun yotoqxona, har bitta xonasiga batareyasi bor, terezasi bor. Bu esa zal bo'ladi, o'zini закрытый balkoni bilan, mana shu batareyasi ham bor. Bu ikkinchi xonasi. Mana bu tashqari taraf eshikdan kiraverish, bu taraf общий санузел bo'ladi. Mana bu esa кухонный bo'ladi. Кухонный, eng qizig'i, mana gazi ham bor. 48 800, yana ozgina savdosi ham bor. Pastdagi nomerlarga срочно aloqa chiqaveringlar, kaliti o'zimizda.